Yo, assalomu alaykum. Bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatib borayotgan qadrdon aka ukalar. Bugun необычный, ya'ni yonimizdagi sheriklarni bir reklama qilib beray degan niyatda aynan video qilyapman. O, tomda turib menga video qilib, aynan YouTube kanalingizga joylab bering deyayotgan sheriklarim bor. Ya'ni Uvayda tumani Kaminterim qishlog'ida, ya'ni shunday ustalar bor. Temirdan hamma narsa yasaydigan. Mana bu Bahromjon degan usta bola. O'zi yaxshi bola. Ishlari chiroyli. Asosan mana bu tom qismlarga karkas to'qib, xorilar qilib beradi. Yo bo'lmasam A firmalar, ha, bir tomonlama firmalar mana shunaqa profillardan, G profil, to'rtburchak, ichki yangidan konteynerdan qilingan profillardan mana shu aka ukalar, uchalasi aka uka. Mana shunaqa qilib juda chiroyli qilib, hozir bu 8 metrga 40 metrlik joyga aka ukalar 180 dan orasini tashlab 23 ta firma qilganda konteynerni orqa listidan atel tayyorlangan profil, ya'ni 6 ga yoni 3 3 qayrilib tayyorlangan, mana shundan tayyorlab qilish, tepasiga kapalak qo'yib berilgan, arzonroq. Endi mana hozir kran shpirlarini chiqarib beryapti, ko'rayotgan bo'lsanglar. O'zlari o'lchab keladi, o'zlari hamma narsasini qiladi, o'rnatib, установка qilib, hattoki shpirlarigacha qadar sizga нулевой qilib topshiradi inshaalloh. Xizmatlari kelishilgan holatda, aka ukalar insofdan chiqmagan holatda chiroyli qilib berishadi. Akalar, mana biz навес imiz ham bitib qoldi. Xudo xohlasa bu yerimizni, ya'ni nur бетономешалка lar ishlab chiqaradigan va опалубка lar, komplekt bir опалубка, mana shular uchun xizmat ko'rsatadigan chiroyli joy qilyapmiz inshaalloh. Bu ham bir ishxona bo'lyapti. Tepalarni bekitib tashlaymiz. Bu yoqda shu ustalarimiz ishlayapti. U orqa tomonga ofis qilyapmiz va bu yo'lni bo'yi, katta yo'lni bo'yi. Mana shu joyda ochamizda mashina kelib chiqadigan joy qilib, mana bu yerlar ochiladi. Qo'yingki, стрижка qilib, chiroyli qilib sizlarga bir xizmat ko'rsatamiz bu yerda ham. Qo'yingki, akalar, mana shunaqa xizmatlar bo'lsa, pastdagi raqamlar, ustalar raqamini qoldiryapman. Telefon qilib Bahromjon aka degan odamga chiqishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab xizmat qilaveradi. Aka ukalar, Samarqand, Toshkent, Payariq, Pastdarg'onisizlarmi, Surxondaryoga ham ketaveradi inshaalloh. Akalar, pulini bersalaring, O'zbekistonni Qoraqalpog'istonga ham boraveradi bular. Mana xizmatlar kelishilgan holatda, narxlari ja tekin emasu, lekin arzonroq variantda mana shu bola qilib beradi. Telefon qilsalaring, alo deb ko'taradigan bola mana shu. Xudo xohlasa pastdagi raqamlar mana shu bolaniki. Mana kranda shpirlarni olyapti. Tushganiga 2 kun bo'ldi, mana установка sini qilib, tepalar рейка sini qilib, bugun 3-kun. Havo ozgina aynib turibdi, lekin bugun emas, ertaga ekan inshaalloh. Xudo xohlasa chiroyli qilib shpirlarni qoqib, Xudo xohlasa topshiradi bizga. Narxlari kelishilgan holatda telefon qilaveringlar. Xizmat bo'lsa, Kamina Abdurahmonov Shamsiddin, Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kaminterim qishlog'idan sizlar uchun mana. Salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishaylik akalar. Assalomu alaykum. Mana aka ukalar. Ey, chaqiryapti. Salomat bo'linglar akalar.